Mümkün mü? Aşağılı. Ki, kır. Assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. Bu ne yürüyüş? Saçın yayılgan. Ayağında krasovka. Ustoz, ahri yakında maktabı bitiramız. Biz de İngilizce hamması şuna kayıradı. Belki şuna kayırar. Lekin maktabdamas, ko'chada yuradi. Bu yer maktab, o'quv muassasasi. Ma'lum bir tartib qoidalarga bo'ysunishga majbursan. O'tir. Ertadan o'zingga qarab, oyog'ingga tufli kiyib kelgin, tushundingmi? Ha. Xo'sh. Nimaga fizika darsida telefon o'ynab o'tirding? Ustoz, fizika dersi menga qiziqmas. Meni fizik bo'lish niyatim yo'q. Balki fizik bo'lmasan, lekin tartibga, qonun qoidalarga bo'ysunishga majbursan. Qonun bo'yicha darsda hech kim telefon o'ynab o'tirmaydi. Telefonlar ovozsiz rejimga qo'yiladi va uzoqroq qolib qo'yiladi. Keyin uying bir qadam bo'lsa, telefon nimaga kerak senga? Yana bunaqa qimmat telefon. Sinfdoshlaringga maqtanish uchun olib kelganmisan? Uzr, ustoz, boshqa qaytarilmaydi. Ota-onangni qo'liga beraman. Masra opa, axir qo'shni bo'lsak, o'zimga bera qoling. Qonun qo'ydim, hamma uchun bir xilda ishlash kerak. Hatto qo'shnilar uchun ham. Tushundingmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Voy, Latifaxon. Keling. Charchamayapsizmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Xudoga shukr. Keling. Voy. Qizim yig'lab telefon qilsa, do'kondan chopib kelibman. Bitta telefon ekan. Ko'tarib borsangiz o'zim olardim. Yo'q, qo'shni bo'lsak. Qizim telefon qilsa, nima bo'ldi ekan deb do'kondan uchib kelibman. Gap shundaki, qizingiz 2-chi soatda fizika darsida telefon o'ynab o'tirgan. Keyin telefonni o'qituvchi olib qo'ygan. Siz bu hol boshqa takrorlanmasligi haqida tushuntirish xati yozib berishingiz kerak. Shundan keyingina telefonni qaytarib berishga haqqim bo'ladi. Keyin maktabga bunaqa qimmat telefon ko'tarib kelish shartmi? Menga qarang. Qizim darsdan keyin menga yordamlashadi do'konda. Ishlagandan keyin oladi-da. Ondan keyin ana va o'qituvchingizga aytib qo'ying. Hadeb qizimni ogohlantiravermasin. Qovushini to'g'rilab qo'yish qo'limdan keladi. Ayb o'qituvchida emas. Ayb qizingizda. Dars qilish o'rniga telefon qo'llab o'tirgan. Undan ko'ra o'qisin, bilim olsin. Ertangdan institutga kirib o'qisa, kelajagi porloq bo'ladi. Men qizimni tashvishini qilmay qo'ya qoling. Qizim eng zo'r institutda o'qiydi, xudo xohlasa. Tushunarli. Mana tushuntirish xati yozib berasiz. Telefonni olishim uchunmi? Qonun hamma uchun bir xil, hatto qo'shnilar uchun ham. Siz meni to'g'ri tushuning. Shahlo deyarli meni ham qizim. Axir uni tug'ilgandan beri bilaman. Shuncha yillik qo'shni bo'lsak, nima men unga yomonlik ravo ko'radi deb o'ylaysizmi? Shunchaki biroz e'tiborliroq bo'laylik degandim xolos. Mana
sizden kutmagandim. Yom qo'shni bo'la turib, shu tushuntirish xatini yozdirdingiz. Xayf sizdagi qo'shniga. Selam aleyküm Latafat Han, yakışır mısınız? Ha, Rostan. Yok. Yok. Yok, bilmedim. Ha, bo'pti güzel. Ders cevabını taşa uğrarsan, hop. Oy. Ustozing ko'rib qoldim pastda. O'zicha men bilan so'rashmoqchi bo'ldi. Endimay o'tib ketdim. Uyalmay, netmay kecha tushuntirish xati yozdirib oldi-ya. Hatto dadangni o'sha maktabga homiy ekanini ham yuz xotir qilmadi. U bizni ko'ra olmaydi. Ko'ra olmaydi. Yaxshi qipsiz. Meni ham kecha tutib olib rosa tergadilar. Yaxshi o'qi qizim, o'quvchilardek keyin qizim dedilar. Seni g'amingni yeydigan ota-onang bor. Aralashmay qo'y qo'ysin. Ha, keyin oyjon, bo'lgan ishlarni dadam bilmay qo'yursinlar. Chunki bilib qolsalar meni rosa urishib beradilar. Bilmayman, ular o'qituvchilarni haq deb o'ylaydilarmi? Voy. Agar dadang bilib qolsa, meni ham rosa tanqid qiladi. Lekin sen darsda boshqa telefon o'ynamagan bo'ptimi? Tushundingmi? Xo'p. Yur, ovqatlanamiz. Voy xudoyim. Hozir boraman, oyijon. Bo'la qol tez. Xo'p. Assalomu alaykum, oyijon. Yaxshi keldingizmi? Keling, sumkangiz. Yaxshi o'tiribsanmi? Rahmat. Charchamadingizmi? Yo'q, yaxshi. Nega kayfiyatingiz yo'q? Tinchlikmi, oyi? Biror joyingiz og'riyaptimi, oyi? Yo'q, kayfiyatingiz yo'q. Tunov kuni maktabda anu Latofat qo'shnimizni qizi Shahloga tanbih bergandim. Hozir hovlida oyisi meni ko'rib salom bersam indamasdan teskari burilib ketdi. Oy jonim ey, juda ham qattiq qo'l ma'naviyatchisiz-da oyi. Sizga nima, bilganini qilmaydimi? Shunaqa deysan-u? Bilasanmi, eskilar nima degan? Bitta qizga yettita qo'shni ota-ona deyishgan. Qiz bolani tuprog'i juda ham yengil bo'ladi. Agar nojo'ya xatti-harakat qilsa, bir to'g'ri yo'lga solish yoki tanbih berish bu hammani burchi deb o'ylayman. Qo'shnilarni mana shunaqa balandpast gaplari ko'paygani uchun ham har oyda o'tiradigan va o'tirishlarimizga ham bormay qo'ygandim o'zi. Bizni o'qitaman deb ishdan ortmay shunday qildingiz oyi. Siqilmang, hali o'zlariga kelib qoladilar. Oyijon, sizga bitta yangiligim bor. Dadam o'rtoqlari Mahmud aka meni o'quv markazlariga ishga taklif qildilar. Kontrakt pullarini men o'zim to'layman, oyijon. Qanday yaxshi. Lekin ham o'qish, ham ish bilan charchab qolmaysanmi, qizim? Atiga 3 kungina ekan haftasiga. Amalliman, oyi. O'zimga ham tajriba bo'ladi bular. Mayli, qizim. Faqat qara. Universitetda o'qishlaring og'ir bo'lsa, charchab qolsang, ishlashing shart emas. Dadang borlar, men borman, eplaymiz. Xo'p bo'ladi, oyijon. Sizni yaxshi ko'raman. Baxtli bo'ling, qizim. Assalomu alaykum, oyi.
Valeyküm assalom. Ovqat qildingmi? Qornim ochdi, ishdan charchab keldim. O'zingiz imtihonga tayyorlan dedingiz-ku, do'konga ham jo'natmayapsiz. Ko'zlaringni qara, qizarib ketibdi. Yana telefonda o'tiribsanmi deyman, ha? Bor. Ovqat qil. Hozir men ham chiqaman. Bor, bor, bor. Uff, qumagin. O'qigan qiz ahvoli shu bo'lsa, o'qimay qo'ya qol. Uzataman, qutulaman. O, qalaysan? Latofat, qalaysan? Bormisan? Yaxshi yuribsan? Borman, o'zingchi? Ha, rahmat. Senga bir masalada qo'ng'iroq qilayotgan edim. Maslahating kerak. Qanaqa maslahat? Bemalol. Sen yashayotgan ko'p qavatli uyda Miyassar opa degan ayol bor ekan. Ularni qizlari ziyoda bor-ku. O'shani oilasini surishtirmoqchi edik. Shu desang, jiyanim o'quv markazida ko'rib, yoqtirib qopti. Endi nima desam ekan? O'sha qizni hozirgina ko'rdim ko'chada, hozirgina. Begona mashinadan tushib, bezirayib oldimdan o'tib ketdi. Bu birinchi marta emas, oldin ham ko'rganman. Voy, yo'g'e, rostdanmi? Ota-onasi qanaqa odam? Xo'sh, senga aytsam, onasi maktabda direktormi, zam direktormi, kim bilan kimdir bo'lib ishlaydi. Otasi qaysidir kollejda o'qituvchi. Xullas, sizlarga quda bo'lishga mos oila emas. Juda pastkash oila. Qo'shnilar bilan ham uncha kirdi chiqdi qilishmaydi. Qizi bezrayib o'tadi, qaytadi. Biror marta supurgi o'sha podizlar oldin supurganini ko'rmaganman, misol uchun. Ha, mayli. Rahmat o'rtoq, boringa shukr. Arzimaydi. Lekin endi bor narsani aytdim-da o'rtoq. Uydagilarga o'zim yaxshilab tushuntirib qo'yaman-da. Ha, shunaqa qila qol. Mayli, o'zingni ehtiyot qil. Bo'pti. Bo'pti, telefon qilib turgan, xo'pmi? Oyjon, kutmang, baribir ular kelishmaydi. Axir aytilgan vaqtda kelishmadi-ku. Axir o'zlari qo'y yerda qo'ymay, o'g'lim yoqtirgan qizni ko'raylik deb majburlashgandi-ku. Meni hali turmushga chiqish niyatim yo'q, oyjon. Yozda pazandalik kurslariga boraman. Hali o'zim ustimda ishlamoqchiman. Shoshmay tur, qizim. Balki biror ishlari chiqib qolgandir. Oyjon, kelishmaydi baribir ular. Mayli, men o'qishga bora qolay. Mayli. Yaxshi borib kel. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men Sarxon, sizmi? Ha, ha. Men. Ha, bugun siznikiga borishimizni aytgan edim. Ming bor uzr. Bizga yanglishib boshqa manzil berib yuborishibdi. Shunga bizni kutmang deb aytib qo'ymoqchi edim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bular kuyov bo'lamilar? Ha. Baxtli bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Kim bu? Qo'shnimiz. Ha, mayli. Telefon qilgan. Kutaman, ha? Xo'p.
Hayır. Oycan, haliyam sıkılıp oturupsiz mi? Ahır bu vakıyayı 2 yıldan öttük o ahır. Hazır çıkıp etsizden barbar koşnuyla işan mıydı? Çün sen ki, koşnumu güldey kızı. Bir betayın, kallop, oğru yetke turmuşge çıkmasın deymen de. Ahır sürüştürüşkendir oycan. Bilmadım. Lekin çıkıp etmesem, vicdanım bir umur azopta kaladı. Ular baribir ishonishmaydi oyi. Bu ish chiqmaganingiz ma'qul. Yo'q. Baribir aytaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizmi? Ha, yaxshi o'tiribsizlar. O'z yaxshimisiz. Xudoga shukr, o'zingiz yaxshimisiz. Rahmat. Shahloni uzatyapsiz deb eshitdim. Quda bo'lar ekan sizni tabriklayman. Ha. Har holda maktabni bitirganiga 1 yil bo'ldi. Endi xo'jayinchilik qilmaysizlar? Yo'q. Kuyov bo'lmishi yaxshilab surishtirdinglarmi? To'yga shoshmasdan yaxshilab surishtirsanglar bo'lardi. Keyin yana bir narsani so'ramoqchi edim. Kuyov bo'lmishni qo'lida tatuirovkasi yo'qmi? Nima edi? Agar tatuirovkasi bo'lsa, to'yni buzmoqchimisiz? Yo'q. Yoki qizingiz o'tirib qolib, meni qizim erga tegayotganiga alamingiz kelyapti. Fatxon, menga qarang. Gapimni eshit. Menga qarang. Iltimos, bezovta qilmang. Hozir bandman, ishlarim ko'p. Xayr, salomat bo'ling. Oyjon, siqilavermang. Hali meni to'yim aniq bo'lsin. Latofat opani to'yga aytib uyaltirasiz. Bilsam qizim. Latofat xonni xafa qilib qo'ydim shekilli. Lekin to'yga aytmasa ham mayli. Asosiysi Shahlo baxtli bo'lsa bo'ldi. To'yga aytmasa ham to'g'arada somsalarni qilib chiqarib yuboribsiz oyi. Axir sizni to'yga aytmadi-yo, oyi. Mayli qizim, qo'yaver.
Ziyoda. Labbay oyijon. Bu yoqqa kel. Qizim. Mana Fotihang juda chiroyli o'tdi. Ammo xolalaring hammaligi xursand bo'lib ketishdi. Endi mana shu qutichani olganda qo'shnimiz Latofatxonga berib chiqqanman. Xursand bo'lsin. Ko'nglar ko'tarilsin. Olib chiqib ber. Oyi. Kiyov yoqdimi sizga? Albatta yoqdi. Juda ham o'qmishli, aqlli, muomilali. Ko'rinishi ham chakki emas. Asosiysi yaxshi tarbiya olgan inson ekan. Ota-onasi, qarindosh-urug'lari ham juda ma'qul bo'ldi. Qizim, ilohim baxtli bo'lgin. Rahmat oyijon. Endi bor. Berib chiqa qol. Xo'p. Salom ayt. Xo'p. Assalomu alaykum, Latofat opa. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Mana buni oyim berib yuborgandilar. Eshitdim. Baxtli bo'l. Rahmat. Shahlo yaxshimi? Ha, Shahlo. Yaxshi. Hozir uyda. Sen uni oldiga tez-tez kelib tur. Balki ko'ngli ko'tarilar. Xo'p. Kira qol. Men onangning oldiga borib kelaman, xo'p? Xo'p, bo'ladi. Shahlo, yaxshimisan? Uydagilaring yaxshimi? Ha. Yurishgandir. Nega? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? To'yim chiroyli bo'ldi-yu, baxtim chiroyli bo'lmadi. O'shanda oyingni darsda bergandakkilariga qancha xafa bo'lib yurdim. O'sha payt internet orqali bir yigit bilan tanishgandim. Keyin ancha vaqt gaplashib yurdik. To'yimiz ham bo'ldi. Oilasi ham yaxshi odamlarga o'xshashgandi, lekin yigit hech qanaqa firmada ishlamas ekan. Hamma tillalarimni ham sotdi. Qarshilik qilganimda urdi ham. Keyin esa uyga kelmay qo'ydi. Qo'y, siqilma dugonajon, hali hammasi yaxshi bo'ladi. O'shanda o'zim ham tegsam ham shu yigitga tegaman. Tegmasam ham shu yigitga tegaman demaganimda balki shuncha narsalar boshimda bo'lmasmidi. Men esa na kasbim, na hunarim bor. Uy ishlarida ham no'noqman. Dugonajon, siqilma, hali hammasi oldinda. Xohlasang, bizda o'quv kurslar bor. Xohlagan yo'nalishingni tanlab tayyorgarlik ko'rishing mumkin. Bu yil bo'lmasa, xudo xohlasa, keyingi yilga albatta o'qishga kirib ketasan. O'zim senga yordam beraman. Ko'najon, siqilmagin. Axir, sen turmushga chiqyapsan-ku. Hammasini uddalayman. Harakat qilaman. Shunaqa gaplar. Men sizdan uzr so'rab chiqdim. O'shanda menga gapirgan gaplaringiz uchun rosa yomon ko'rib qoldim siz. Xato qilgan ekanman. U yigitni oilasini surishtirdik. Qo'shnilari yomon demadi, lekin otasi yoqtirmadi. Men esa oyoq tirab turib oldim. Chunki boy xonadonida. Omad bir marta keldi, ushlab qolay deb. Qizimni o'shanga uzatib yubordim. Latofatxon, endi siz ham qayoqdan bilibsiz. Mayli, siqilmang. Odam asabiylashib, siqilib, har xil kasallik orttirib oladi. Men ham
O'shanda narsalarimni o'g'irlatganimga ancha bo'lgani uchun ochig'i biroz shubhalandim ham. To'g'ri aytibmanmi, balki adashgandirman deb. Lekin kuyovisi yuzi bilan qo'lidagi tatuirovkasi shundoq esimda qolgan edi. Shuning uchun aytgandim sizga. Gulday qizimni taqdiri endi nima bo'ladi? Balki Shahlo yana bir o'ylab ko'rar. Qizim 2 oy kasalxonada yotdi. Bosh miyasi chayqalibdi. Unga hozir g'amxo'rlik qilish kerak. Albatta. Parvarish kerak. To'g'ri aytasiz. U unaqa noumid bo'lmasin. Asosiysi siz hozir Shahloni umidsizlikka tushishiga yo'l qo'ymang. Yonida bo'ling. Ertangi kunga bo'lgan ishonch uni tark etmasligi kerak. Mana shunga harakat qilinglar. Mana ko'rasiz, hali qizingizni baxti taxi buzilmasdan turibdi. Rahmat. Rahmat sizga. Siz juda ham yaxshi qo'shni ekansiz. Qizingizga kelgan sovchilarni qaytarganimda ham bilib turib, menga hech narsa demagansiz. Meni kechiring. Kechiring meni. Fatxon, bu gaplar o'tdi ketdi. Yaxshi gaplardan gaplashaylik. Xudo xohlasa, bolalarimiz baxtli bo'lishsin. Biz ularni baxtini ko'rib xursand bo'lib yuraylik. Qo'sha-qo'sha nabiralarimiz bo'lsin, o'shalarni tarbiyalab katta qilaylik. Aytganingizga shukr. O'sha kunlar nasib qilsin. Biz esa bolalarimizga to'g'ri yashashda o'rnak bo'laylik. Rahmat sizga. Oling, oling, mana bunday yeb ko'ring. Shirinlik bo'lsin. Oling. Oling mana, o'zim yopganman. Mana bulardan oling. Rahmat sizga. Murabbo, o'zingiz qildingizmi? Ha.